Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugungi sanamizda 17-mart haftani juma kuni. Hammalarni juma ayyomi bilan tabriklaymiz. Juma o'qigan juma namozingiz Alloh nazrida qabul bo'lsin. Qilgan gunohlarimizni o'zi mag'firat aylab. Zoirjonni fermasiga keldik. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, O'nqo'rg'onda joylashgan Toyir Zoir ukamizning fermasidan video obzor chiqaramiz. Zoirjon, Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Odil aka, men Lape. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzumsiz? Sahnaga chiqing mening, sahnaga. Tuzumsiz? Ha, Xudoga shukr. Yo, bizumisiz? Qani ilohomi. Alloh hammamizga bersin. Kiyotgan ayyomamiz hammani muborak bo'lsin. Jumalarni yaxshi o'tkazaylik. Alloh akbar. Alloh akbar. Mana aka, mana. Hurmatli obunachilar. Bismillahirrohmanirrohim. Ay, bismillahirrohmanirrohim. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishi. Aka, yaxshini yomondan ajratadigan akalarimga bu. Aha. Birinchi qori. Ha. Bugun tug'gan. Mana bugun ertalab tug'ildi mana shu bizo. Zoirjon, birinchi nima qilib qo'yishsa? Voy jonivor. Birinchi? Birinchi har doim like bosib qo'yasizlar. Mana, hurmatli obuna. Hoji dodalarim. Mana. Jumalar bilan. Ha, mana qarang, mashalloh. Kirib kelayotgan roza Ramazon oyi hammamizga qutlug' kelsin. Qutlug' kelsin. Fayz baraka ato etdi mana o'rtoqlar. Voy dod. Odil aka? Voy. Birinchi qoringa. Mana qarang. Birinchi qoringa. Hoz kuraklarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mashalloh. Ana bu gaping zo'r. Kuraklarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Shu bilan. Voy aka, so'z isboti bilan. Bizda qarimol bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Shoptolimonlar ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Zo'ri bo'ladi faqat. Bo'ldi. Kejonivor. Obuna bo'lib qolasizlar. 4-chi qorim mol ham sotmaymiz biz. Sotmaysiz. Yo'q. Mana jonivor. Mana. Mashalloh. Ko'rib yetdi duo qilasiz. Odil aka, Odil aka. G'alati bo'lib ketdim meni. Tutilab qo'yibdi. Endi Odil aka. Ho'lapi. Men yil o'tdi. Bizoni qarang. Bu bayt bular sotildi bular. Aha. Maqsad bayt qo'rg'onda. Voy, sotilgan varianti? Ha, sotilgan to'rttasi bir joyga. Ana kuni chiqargan video 8-chi ha. Martda u bitta partiya sotiluvdi, uni oldingim ana. Susrabdi jonivor. Bu hurmatli obunachi. Dilmurod aka olganlar. Aha. Oka jonim meni. Eski qadrdon akamlar. To'rttasini bir joyda. Mana buni qarang. Voy, ana gap kelib qoldi. Mana buni qarang. Kutganmidingiz deb. Kutganmidingiz? Bizani sog'indingiz. Bilganmidingiz? Hurmatli Odil aka. Voy, labbi. Yelin solganini qarang jonivorni. Hurmatli obunachi. Ke jonivor. Hamani xonadonida mana shunday go'zal sigirlar hamisha bo'lib tursin. Shu zoirjon bilan niyatimiz olgan molidan baraka topsin. Odil aka. Labbi. Yelinni mana qilib solamiz zamonlar. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Odil aka. Odil aka. Labbi. Kela qoling. Mana. Mana qarang. Mana hurmatli obunachi, tishini yemagan, lekin 4-chi kurangni buzib chiqaryapti. Mana jonivor. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Bizani sog'inganlarga, hoji dodalarimga. Hoji dodalarimga, Samarqand xolamlarga. Voy. Mana qani telefonda gaplashamiz. Ke jonivor. Zoirjon. Ke jonivor. Akbar akamga salom deb qo'yish kerak. Akbar aka, hozir sabr qildiring. Oka, nuqul hamma narsani oldilar. Shoshib qolasiz. Ke jonivor. Chu. Ke. Ke jonivor. Yur aka, yur. Bu lekin sal susuratdi, bu yerda ozgina chelaydi suv. Ha, endi susuragani hozir qizib turibdi-da. Ha, badan, ha. Ha. Muzda suv ichmaydi. Ke jonivor. Hurmatli obunachilar, hozir kunini chiqaramiz. Chiqargan kunimizni topyapmiz. Ke jonivor. Xo'sh. Ke jonivor. 2 hafta bo'pti, Zoirjon. Bizda video chiqarganimiz. Ha? Ke jonivor. Hayda boring. Ke jonivor. Mana hurmatli obunachi. Ke jonivor. 2 hafta oldin ro'parasa juma kungi to'g'ri keladi. Juma kuni chiqargan videomizdagi 2 hafta oldin. Shu 2 hafta bo'ptimi? 2 hafta bo'pti. Orada ertasi kuni ana Gulistonli akamiz chiqardi, keyin 8-chi martda ana onani chiqardik. Yelinni solganini qarang, mashalloh. Ostini sotdi lekin. Alloh rozi bo'lsin. Odil aka? Ey, necha yillik tirsdik? Odil aka. Mana hozir o'zlari ham turibdilar-da, nima degan? Sheriklari ikkitasi 54 litr bir kunda sut beryotgan. Berdi. Hozir shu yerda. Tug'gan, o'rtab ketinglik. Tug'gan, bular bugun tug'di bu. Ha. Hozir ey Odil aka. Ana qorda yoppog'i bor-u, tug'aman deb turdi. Hozir olib chiqaman. Olib chiqamiz. Mana jonivor. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa mana Dilmurod akaning o'zlari. Assalomu alaykum. Xormaylik. Olgan molingizdan har doim hamisha baraka toping. Xudo xolasa bitta chiroyli maslahatim, buqangiz bo'lmasa, bularni ichiga bitta buqa tashlab qo'ying. 20 ta buqa bor. Bora? Xotiramayman. Buni jonini kirgizaman. Bo'l. Yo, agar mana bu katta buqa bo'lmay turib, kichkina jaydari buqa bo'lsa ham, buqa bulardan anuni sik kelganda orqasidan.
سیگنال چالد دی چنیز ما بو اوت خزار میدی سیز پروست اوت پاسه یوت خزار بول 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 من خورمات آب ناشل اکیامس بسم الله الرحمن الرحیم گذارم من دنیا گذار بسم الله الرحمن الرحیم بدل که اول بی از این زیگ شگان آب با آرده آب با نه من کاری ماشاءالله بو تقمه تقمه گم یه بغاز بو که بغاز ولی انت نه من کاری ماشاءالله دکوی اصله من خورمات آب ناشل بو سوزله سنگی ارشد وای جانی صاحب گر من ارتاله واقعی مکم نه کم لدر خواست کلر کم لدر نمیدر خلب دیدی من آقا که منه منه اینا نه بگید آنو گپ مز یوریم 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 منه یوریم دیدی آدلا که لبه منه بزن مال خانه قیل انسالر منه خورمات آب نشده یورادی اوغل ولی گوشه آها سنجر به اوس کنند سنجره گم یار قرگانی یار آرادی گلر بولادیله آقا منه زایر کنست وای اکی بزده یعنی تو هم من ترتینچ کارم مال بومیده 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 سنجره گم گفر بزده برینچ کارن له اوچینچ کارن استونی ویراده لیکن برینچ کارن مال له برینچ کارن بو نیچی کارن برینچیه شیریگه بود آنون آلیلی تون تازه لردن شلردن شلردن تون تازه لردن بسم الله الرحمن الرحیم منه اکی من منه کاری من کاریله ایکته ترتینچ کار وات Üçüncü, on taraftan çiyar var. Talip etmişsin ki kadem bas geliyor. İki de. İki lasiyem. Güzel. He. Bir bir de. Tuğum egen o ki bizi... Bana kardeşim, mal talleşti. Haleyen bilmesi gelsen de. Bana ki. Bana. Bizden malla ne miydi? O böyle ki kanak yiyelim söylerdi. Ben ne yiyelim söylerdi bana. Kurmanda abonatçıyla bu... Hay canı var. Nasıl olsun, bunları koyganımız yok. Yok, dımlap koygan cevabımız yok. Bu hale, balası, bacası, karnı da. Karnı da. Daha halis mesele, it verir. Hay canı var ki. Maşallah. Allah'dan leke hune azim tukat. Adil eke 25 litreden 4 tersin 100 litre sütke vergen mi? Ha? Lekin 2 tersi 50 litre veri attı. Ha, 100 litre 4 tane verdin. He. Kazan işini pulu gelin mi? Pulunu... Bana. Mamana karin. 2 ayda bir jönat durarlandı. Mamana karin. Mamana karin. Mamana karin. Vay canı var. Vay narkını yeme işte az hazır. Narkını yeme. Taş kim katısın? نرخنی هم ایشترست، اهلا کمپر ماله مست، یاش ماله، سود بیره دیگه تازه لرده، تونه تازه لرده حقیقت دلم، گلنم، بو منو چه جانوار اونان خانه دی که تغلگن وریانت داره، یعنی ایشترست که تیلی اونان خانه دی که، منه که، منه علی داده، علی هم اخلاوستیز مه؟ منه من علی داده هم که مشتک الارنو آب که کتو ترم، علی داده منه باره چیمپیونلر بولاده بزده باره مس چیمپیونلر بولاده کمپر ماله بزده با میده اشاتا ماله که بار رسله من خورم من آب نشله کوریل مامان قره یه شهری گوشه دم دمالا مام قره یهش نگاری ما دلگی خم من خانه دانده نیت خیلی بیت دن لایک باسیب آب نو بومی کرو کل آب نو بولش کیم مس هم بولاد یعنی نه یعنی چکار کنم ویدیو لرم از دنن برایش لردن کورشلو سو بزگه نصب کرد آبونو با پاسیله 99 می 700 بودیک آدله که ها کم کربیش تعلیق نسوره گن نمیدیگن این بو منه یه لامو بو وای مامان کاری یوریم یورمیم منه خورم یوریم یورمیم دوخته کربیش تعلیق من اگرو ایزابلا هات ایزابلا هم ها منه آکه الله منه الله راضی منه جانور منه بولرگان کو منه آکه آست آنه. و الان اگر آقایم یه میت کویوری من یه ل. بست بیاره دیگه نه بو. بست بیاره دیگه نه. ها. هرگی نه ل بو. بو تو کامه تو خمه گم. بو بوغاز آقای. بو بوغاز. یعنی دیگه. بوغاز. این آنونو بالاست. او آنونو بالاست. آدله که خربیش تو است که. تو آده کلیش آده. اولچه کورورش. بو ساتل آده. ساتل آدیگه. و بو منوی ساتل آدیگه. ساتل آدیگه. نرخی یه میت کی دورم. آدله که. چونکی من دادلرم زودن ایت شو اتده. زور منگه نرخی ایت. یاکسه بله سانو شونه تلفون ده شونه کلیشه همز بله سو بزن ویدیو لون بشم انت چقدر ساته لر خدا خالصه خدا خالصه الله اوی الترمه هستن یه همه نخانه دانده بسن مشنه که داده لرنه باقشسن فقط تو چیت دمست بوده هم با فقط آلیشو بلسه بولده خدا خالصه 45 ده سوت که 45 لیتر سوت که نامنی هم اوزو بلن قلب باته همز ایزه بله ایزه بله نیچی چخارن خدا خالصه من کره این کشتم 6 ده 3 ده تقرده 3 Üçke tukadı. Üçke tukadı. Bizde turtin çıkarı malı bu muydu? Şötte kattı bu gönü mü? Şötte kattı bu gönü mü? Yok yok yo, yo, bu şötte tukalı şötte kattı bu gönü. Bana kurmanı tabi. Bana mamanın iğneleri deydi. İğneleri. Aha.
Nima deysan, nima maslahat berasan? Voy jonivar. G'unachilarini olib. Ke jonivar. Nima deysiz? Shularni g'unachilini olib, Zohirjon. A buni g'unachini sigir qilsa. Bu g'unachini tug'sa Odil aka? Ha. Olgan odam mazza qilib yuboradi. Mana ostini orqadan Odil aka. Ha. Uzmasdan. Bo'ldi hisob. Uzmasdan. Mana 5 ga 5 taxta, 5 ga 10 taxta. 10 ga 10 taxta. Odil aka? Tabi. Mana aka. Mana hurmatli obunachilar. Ko'rib o'zingiz. Hamma yog'i but-butun. Yelini, oyog'i, tishi, ko'zi-yu o'zi ham. Odil aka. Voy lapi. Hamma narsani zo'r-zo'r deyman-a, voy. Zo'r-zo'r hamma narsani. Zo'r-zo'r. Chorva house tekasi yo'q. Mana. Shuna yonida turgan mana shuni. Dorog'i kelib bitta fonga shuni imminoy qilib qo'yaylik. Ko'rganlar ko'zi bilan quvnab, g'araz niyatda ichi yoni bo'lsa, ko'ra olmaydi. Voy jonivor. Negativ tog'alarim, mana buni qarang. Negativ uradiganlar yo'q. Oldiga yaqinlash, oldiga. Mana. Oldiga yaqinlash. Ey, bizani mollar ne to'lki turadi? Ey, Odil aka. Lapi. Ey, bizani mollar chempion deyman-ku. Mana u yoqdan ham, bu yoqdan ham olib o'tib ketsa bo'ladi. Mana o'rtoqlar, xudo xolasa zo'ri haqiqatan. Yelinni qarang. Ostini zo'r sol. Nima deyapti, Odil aka bular? Alloh rozi bo'lsin. Bormi shunaqalari, bormi? Qani bir ko'raylik bo'lsa. Mana birinchi qoringa bormi mana shunaqalar mana. Endi senda sabr bor-da, shunaqa. Ya originallari bormi? Odil aka, bizda kastva bor. Ha? Kastva degan narsa bor. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Olgan odam baraka topishi. Ha. Brend nima-yu, anitdi deydi-yu. Bo'ldi mana. Sen ichkarida gapirmay turgan o'rta, yoziladi. Bizga ey, Chotki TV'da okamiz yetarlay, sen bilan bizga video okanimizda uzish bo'lmaydi. Promo chiqaramiz. Odil aka? Bular nima uradiganimi? Odil aka. Ha. Mana shu to'rtta molimiz bor. Shuncha molingni kutdilar Akbar agam. Odil aka 35 million, 45 ta sutka. 35 million, 45 ta. Ozgina kami bor. 35 million uch ish xoringa 45 litr sutga ozgina sida beradigan joyi bor. Telefon raqamlari 99li bilan 872 4141. Yurg'iz chiqurur, yurg'izur. Chiqar. Odil aka, 99li bilan 849 4770 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar. Odil aka, qo'yaver bo'l. Odil aka, uning nomini zavod qo'yaylik. Boya nima deyapsiz? Kimni chaqiryapsiz boya telefonda? Kimni nomi? Akbar aka. Akbar aka. Mana. Akbar aka. Qaymoq kerakmi? To'xtatdir, qo'ymay tur mana. Qaymoq kerakmi? Rangiga qarang. Onasini, bolasini ko'rib onasiga baho bering. Bu g'unajimi yoki bu qacham? G'unaji? Ko'paysin. Chevar. Bo'ldi, ketdi. Akbar aka. Telefon qilsangiz tezroq qiling yoki iltimos sizdan. Bugun qani bo'lishi mumkin. 40 ta sutki. To'xtirib qo'yding. Ha, buni o'zim sog'ib, o'zim chiqarganman bu molni sutdan. Bu kecha bugun kelmagan. Bugun tug'di. Bugun bersang ertaga zavod ishlaydi. Bugun tug'di. Ha. 27 litr bilan 7 oyligida ham sutdan chiqmagan. Bu ya? Ha. 18 ta sut bilan 8,5 oylikdi. Endi mol dam olgan bo'lsa 40 kun dam oldi. Dam olgani ham yo'q. Mana. Mana hurmatli obunachi. Molli zo'ri, pulli sho'ri deyman-ku, aka. Mana. Narx etilmaydiganlaridan. Mana aka. Bormi shunaqalari? Akbar agam chiqargan. Yo, bormi shunaqalari? Mana aka. Ikkinchisiga. 40 ta sutga. Ikkinchi qorinmi? Ikkinchi qorin. Qatiga boylaysan buni. Etgan joyingizga boylayman. O'rtaga boyla, bitta tishini ochib ko'rsatinglar. Keling, mana aka. Bismillahir rahmonir rahim. Sen deydi, vodiy blogerlarga o'xshab talashingsa etgan narsa chiqadi. Ko'rib oling aka. Nechta? Nechta? O'rtada qilib so'laganda 2 ta, 4, 6 ta ekan. Hali 6-inchisini chiqarmagan aka. Ikkita bo'lsa, ha? 4, men 6. Ikkinchi bolasi. Xudo xolasa mana. Mana. Ke jonivor. Zoyir. Bo'lapi. Nima deyapsiz? Hayronman. O'zingiz yog'ingiz kelib ketyapti shekilli. 35 litrga 40 litrga. 40 litrga. 35 litr bergan bu o'zi. Bergan-a? Ha. Sinovdan o'tgan mol ekan. Aka, mingta molni ichidan topib bo'lmaydigan mol bu. Yo'q bunaqalari. Noilojlikdan sotgan ekan-da. 40 ta sutga. Kelishsa, mana bugun ertalab sog'di. Xudo xolasa mana og'zi. Og'zini ham yetmayman palon litr deb. 3-4 kundan keyin kelishsa og'zidan chiqadi. Bemalol ikki mahal sog'ib ko'rib olursin. Endi mana qara, gapingni gapirib qo'yasan-u, baraka bo'lib ketsa nima bo'ladi? Baraka bo'lib ketsa endi peshanadan bo'ladi deb yo'q. Akbar akamga aytaman o'shancha. Kenayim ko'rsinlar yaxshilab. Kenayim ko'rsinlar. Ha, har doim ham chiqavermaydi bunaqalar. Akbar aka bitta bo'lsa zo'r bo'lsa. Mana gapirtiradigan mol. Mana. Fermerizga. Mana.
Ha? Mana aka kasbimani qarang. Oyoq, qo'l bichimlarini qarang aka. Hamma narsani zo'r-zo'r deyman u. Mana. So'tkalari ham butun ekan. Voy jonivor. Ekan? Voy jonivor. Odil aka, haqiqatda lapi. Kim olsa baraka topadi? Baraka topadi. Kim olsa baraka topadi? Sutini oqishini qarang jonivor. Mana qara. Lapi. Tojikistondan, Qirg'izistondan so'rashadi de, Toyir fermasidan chiqaring o'zingiz. Mana chiqaryapmiz. Shu okukalarimizga ham bitta salom xayr qilib Tojikistonda mening muxlislarim juda ko'p. Telefonda yotib olib, hamma bilan gaplashib chiqaman. O'zligi bilishadi, har kuni videoyingizdan ko'rib, Rustam akamgilar bor, Bezit akamgilar bor. Ko'rishayotgan bo'lsa, mana shu like bosib qo'yasizlar. Qirg'izistonga ham, Tojikistonga ham qilib beraveramiz dastavkasini. Puliga kelsak bo'ldi. Xudo xolasa. Puli faqat qiziqtirsa bo'ldi. Bu Tojikistondan o'tishlar qanaqa muammo bo'ladi shular. Endi amallimiz, Xudoim yo'limizni bersin deydi-ku. Cho jonim. Aka, bu dunyoda hamma narsani amallasa bo'ladi. Yo'li bor. Ha, faqat anaqadan boshqa. Mana. Ikkitalikdan boshqa. Mana. Sizda bitta. Bo'lmaydi. Bitta bari. Endi uni ham aql yetgan qiladi-da. Bari o'tirsan-da. Mana. Ushanchi, kapta bo'lsa ham bir kun anaqasiga qonog'iga qonadi deydi. Yo, kaptar so'ysa ham qassob so'ysin deyishganmi nima deyishgan? Shuncha so'ysa ham qassob so'ysin. Agar Alloh senga yuqtirmasa, shuni oldiga borgan yaltillagan to'ning bitta fonga qo'yaylik, men qimirlamayman. Mana aka. Mana chempionlari bo'ladi bizlar. Chempionlari. Mana hurmatli obunachilar, hurmatli obunachilar. Mana shu gulni qo'yib qo'yaverasiz qo'limga qaratib. Ha, gullar? Ha. Bo'ldi. Ro'za Ramazon oyida Xudo xolasa hammalarni xonadoningizda ilohim onasiga o'xshagan sigir bo'lsa ato etsin, fayz barakasini bersin. Yaxshi qiz mahallasidan chiqmaydi deyishadi-yu, Xudo xolasa bu ham mahallaga ketadi. Ketadi? Ha, Xudo xolasa. Akbar aka uzoqqa bormaydi, hozir Dilmurod aka ham ichlaridan nimadir o'tib turibdi-man, sezyapman. Hey! Manga qara. Voy joningdan. Manga qara. Voy jonivor. Manga qara. Tog'am, bitta narsani ayt. Hey, tog'am, to'xta. Zo'r, bitta gap kel. Shu sigir berding, men oxirini eshitdim. Mana diplomasiga kerak, Akbar akamdan. Yo, Akbar akamni bilasiz-ku. Shuna bera olasan? Ha, hozir bori. Bitta oxiri gaping. Dilmurod akam bormilar? Ha. Hozir aytaman, ichlaridan nima o'tyapti, men bilib turibman-da. Tog'am u yoqqa umra safariga ketishgan hojonam bilan. Hozir bo'lganlarida 1 minutda baraka bo'lardi. Ha. Ularda nima qilyaptilar? Hozir 10 minut, 15 minutda bo'ladilar. Ularda. Bo'ladi 10 minut 15 minut. Ularda nima qilyaptilar? Tasbeh tashlab sanoni yoki olaymi, olmaymi? Olaymi, olmaymi? Solishtiryaptilar hozir. Solishtiryaptilar. Solishtiryaptilar hozir. Ikkilanyaptilar hozir. Men o'zi nima qilib qo'ydim u deb. Gazeli bekor gaplashdi, mersi dedim. Mana buni qarang. Mana. Mana qarang. Mana hurmatli obunachi. Ko'z tegmasi, mashalloh Akbar aka sizni kutyapti. Ha. Akbar aka to'shni sizni kutyapti. Molni beradi, puli kerak emas. Pul kerak emas. Mana sezib qoldim shu joyini. Voy, Ali tog'amga ham teshtirib qo'yaman. Ali tog'a, uxlaver men. Uxlaver masalan. Mana bol, ha? Ko'kuz. Ali dadan parkatli. Sizni ham ko'chingiz ko'ku, meniki ham ko'k, aka. Ha, ko'kuz o'zidan bitta tug'iladi. Mana jonivor. Mana hurmatli obunachilar. Ali dodi. Alloh xayrimidan bergan bo'lsin. Ali dodi. Yo, Dilmurod aka. Ali tog'a. Olgan sigirlaringizdan baraka toping. Voy jonivor. Ali doda deysan, ey. Bitta mashitdi, bitta to'rt parasi. Ha, degan shunda otsanlar nima bo'ladi? Aka, molli zo'ri, pulli sho'ri deyman-ku men. Mana hurmatli obunachilar. Ko'ringlar. Mana jonivor. Mana osmonga ko'rsatamiz, o'sha kun g'irashira kun botdi, sekin. Bizani mollar qorong'ida ham yaltillab turaveradi. Odil aka? Lapi. Mana 40 daga, 45 daga kim olsa baraka topadi. 35 million. 35 million. Bu sevimli sigirim narxini ayta olmayman. Tepasida gaplashamiz. Telefon qo'yish, ha. Hozir negativlar uyg'onib olib, har baloni gapiraverishadi. O'zi eshi ham boqisha olmaydi, mana. Mana aka. Munaq qo'yganga ham bitta bori. Begana yozmaydi, yaqining yozadi. Ya mayli, ularga ham bori, Xudoim hisob bersin. Odil aka, yoqqanlar bitta qarsillatib qo'yasizlar laklar. Ha. Obuna bo'lmaganlar? Obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa. Nomradini chorva house deyman-ku. Mana. Shaparemonlar bo'lmaydi. Bo'ldi hisob. Hay jonivor. Obunachilar 99 lik kod bilan 872 Odil aka raqamiga. Odil aka. 99 lik bilan lapi. Orqa tomonidan bitta to'rttalasini chiroyli qilib olib qo'ying. Fulli joyi bunaqalari bo'lmaydi lekin. 99 lik bilan hurmatli obunachilar. 99 lik bilan 849 47 70 raqamiga aloqaga chiqurasizlar. O'rtoqlar, videolarimiz yoqqan bo'lsa, haqiqatda niyat qilib shu Zoirjon duo. Odil aka, xudo xolasi, lapi.
qaytarsini ayting. Ha. Kelganmida shunaqalar. Yo, yaxshilab mana o'zingiz xolisonlar, o'zingizning niyatingizni ayting. Bormida mana shunaqalar. Mana hozir video chiqarib yuribsiz. Mana anaqa yuradiganlari ham chiqyapti, ko'ryapmiz-ku. Chalish ketayotganlarini ham ko'ryapmiz. Mana qarang. Oke, mol bo'la. To'rttalasi bu ikkitasi mana mana tug'di, bu bo'g'oz, yana ikkitasi. Sabtiga gapirsang, sabtiga bilasanmi? Sabtiga gapiring. Sen de zavodun tayyor, mana ishlab. Olgan odam parak topar. Bugun boradi. Og'izni og'izga, og'iz ustini yig'ib turib, og'iz qilib qo'yib. Voy, odilaka, siz hali ham tushunmayotgan ekansiz. Ha, nimani tushunish kerak? Bu hammasi duoga bilan. Mana duo bo'yapti bu yerda. O'shanchun mollar kelib yotibdi bu yerda, qaynab. Bu masalan bunaqa mollarni kim topib keladi? Duoni qilib turaveringlar. Bize molni zo'rini olib kelib, xalqqa yetkazib beraveringlar. Hurmatli obunachilar. 30 milliondan 2 ta 4 tasini berganman, 120 millionga. Bu ikkitasi, yana ikkitasi tuqqan. Qancha kutding? Ya mayli kutganimmi? I hozir xudo xolasa endi kutganimizni ma'muladan chiqaramiz deyman. Dilmur degan hozir o'zlari aytayotdilar mana. Mana sizlimi? Hozir ma'mu Dilmur degan olib ketadilar bilan ham. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa. Mana. Aka 45 ta sutga. 45 taga? Ha. 1 litr u yoqqa bu yoqqa bo'lsa bizaniki mol. Alloh uyaltirmasin. Zohirjon, men xursandligim yetdi, nimadaligini. Nimadan aka? Men hayron bo'lmayman, men Samarqand agroda yurganga o'xshayman hozir. Sizning xursandligingiz yetdimi, Odil aka? Sizning xursandligingiz men borligim, aka? Sen borligim, men borligimiz. Oldim videoni, videomiz qiziqarli chiqdi, hali ko'rinishda to'xtagani 54 ming odam ko'rdi. Har doim rahmat deyman. Shunday o'g'il Odil akamni bizga tug'ib berganlar, xizmatlariga rozi bo'ladilar. Bir sin pul olmaylar. Odil aka sizga rahmat. Har doim birinchi bo'lib yuravering. Niyatim shu aka. Mana. Xudo xolasa. Mana. Voy jonivor. Zoir sindi deganlarga mana video. Bitta shapaloq bo'lsin. Ha. Biz sinmaymiz. Uxlayotganda ham sindirib yuraveramiz. Mana aka. Xudo xolasa. Arzoncha akaga bitta treylarni gapirib qo'yaq, ular ham ko'radilar videoni. Xudo xolasa arzoncha akam ham yaqin kunlarda shunaqa video chiqaradilar, shunaqa mollar yetilyapti, xudo xolasa. Video chiqaramiz. Ha, ko'rib mazza qilyapsizmi? Mana xudo xolasa arzoncha akani chorahoz kanalida kutib qolasizlar. Ko'rgan va bilgan va bilmaganlar diqqatiga. Ko'z tegmasin deb qo'yasizlar. Pulini naqdilinglar, nasiyaga ishlamaymiz faqat. Orqadan. Like bosib qo'yinglar. Alloh yuqtirmasa o'sha gap. Siz bozor mayli, kaptaxonaga dallol bo'lamiz. Akbar aka. Voy dad. Akbar akam, Akbar akam. Ha, Akbar aka. Agar bizdan rozi bo'lasiz, nabodo shu oz ketib qolsa. Odil aka. Odil aka. Oy. Oy lafi. Quloqchi akalar ham ko'rish ekan. Quloqchi, o'shalarga bir naq ketinglar. Mana, Odil aka, ulodigi, ulodigi ma'fi yozlar. Mana Malibu'ga solgan kunlari bitta qo'ymandan. Shunda oyoqlarini tegiga soladi. Osala hisob. Somazalar ham shunda ko'tarib qo'ysalar bo'ldi. Bo'ldi. Odil aka? Lapi. Mana. Mana. Bu nima tuhfasi? Ramazon tuhfasi. Alisha, uxlayvermay qadib. Ramazon tuhfasi mana. Ey, dodam rahmatli etardilar. Otni ot, qo'yni qo'y, molni sot dedilar. Molni zo'rdan qo'ymasin. Mana. Qo'yni qo'y, ha? Ha, qo'yni qo'y, otni ot, molni sot deganlar. Molni sot mana. Voy. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa videomiz shu bilan yakunlaymiz. Xonadoningizda shunday sizlar hamisha to'la tursin. Hamisha. Toyir zoyiri sog'inganlar uchun bittadan like bosib olasizlar. Tellab ketdik. Mashina ham yemaysizlar. Iltimos sizlardan. Xudo xolasa. Bugun bir qarsilar to'y. 100 ming bo'lamiz. Mazza qilaylik. 100 ming bo'lamiz. Sizlar ham mazza qilib yoringlar. Hamma ko'rsatgan mehnatlarimizga rozimiz. Ko'rib bitta mashina bosib qo'yinglar bo'ldi. Onalarimizda tez oqargan sochlari, ha, xudo xolasa. Voy jon, mana. Turishini qarayman uni. Ey xudojon, mana. Hamma onasini xudo xolasa, mana roza Ramazon oyida haj safarlariga, umra safarlariga jo'natsiz. Siz u bizga hamisha nasib qilsin. Sog'-salomat bo'lasizlar. Shu bilan film tugadi, Joyirjon. Odil aka, sizga ming rahmat. Xudo xolasa. Ega, men yoniga odam, men yoniga odam, Dilmurod degan asrang. Voy, mana chet ko'tvachlarni qarang. Va akam bo'ladilar. Mana shu. Mana shu mollarni olgan mana akamlar mana. Mana. Shunaqalari hammaga nasib qilsin. Hammaga. Oldingi safar ham to'ldirib beramiz. Mana yana. Aka, va'dasini ustad chiqdimi? Tug'dirib beraman deb va'da beruvdi. Baraka topganman shu bolada. Mana hozir yana og'izda-yu. Xudo xolasa el yurt nazaridan qolmaylik Odil aka. Birinchi o'rinda siz. Har doim mana shu. Mana qara. Agar Alloh nazar solmaganda san mamun minarmi ne uka mam qani mam bunaqa sanga narsa. Oke, ey, Odil aka. 701 Odil aka. Ey Odil aka.
yonida turganini ham olib qo'ying, yonida turgan otamni ham olib qo'ying. Ya endi brilliant otasiz. Ey, to'lqinoda keling, videoni yakunlaysiz, mayli siz oxiri duo qiling. Mashinani qo'yavering. Keling, doda bitta duo qiling, so'zingizni eshitaylik. Makana mamun o'sha, mikrofon o'sha. Chaqir to'lqin odam chaqir. Mana shu mikrofonni ushlab turing. Siz nima tushkis kelyapti? Yo'q, beraman. O'zlari ushlab turib duo qiladi. Bo'ldi. Oladi bizani. Ada, keling, mana yorqi kelinglar. Mana. Yo'q. Dodamni olma, sen do'stlar bo'ladi. Yo, shu yerda shu. Odil aka qo'lingga tutqizgan narsasi, men yaqinda kino ishlayman-ku. Duo qiling, yetadi sizga. Odil aka? Nimaga siz mana qilib olmaysiz? Qaniloh homi. Odil aka? Ne, mana qilib xonalarni bilmaysiz? Xonadonni ko'paysin, Odilboy. Ne homi? Mana shu mol olganlarni ham molxonasida moli ko'paysin. Hammani omatini bersin. Elimiz, yurtimizga tinchlikni ato qilsin. Hammamiz ishimizni rivojini bersin. Otamni ham umrlari uzoq bo'lib, biz ham baxtimizga sog' bo'lib yuraversinlar. Alloh o'zi asrasin. Aytganingiz kelsin. Sog' salomat bo'lasiz. Zoir, Zoir.